o'ylab ko'rganmisizlar? Biz ham ana shu sahobalar o'qigan suralarni o'qiyapmiz. Biz ham ular o'qigan namoz o'sha rakatda o'qiyapmiz. Nimaga bizni ko'zimizdan yosh kelmayapti? O'ylab ko'rganmisizlar? Hajga borgan, umraga borgan birodarlar ichimizda o'tiribdi. Yurtingizda yurganda yig'lamasdingiz. Namozga turganda boshqa, lekin Ka'bani birinchi marta ko'rganingizda desanglar-da. Yig'i kelganmi yo'qmi? Boshqa dunyoga o'tib qolganmisizlar? Yoningizda kim turibdi ko'rmagansiz? Ko'ngilga otib yig'layapsiz, biroq eshitib qolsa xijolat bo'lmaydigan xayol ham qolmagan. Boshqa dunyoga kirib qolganmisizlar? Ana shu qalbning musofoligini bir shingili bo'ladi. Xohlarmidingiz ana shu holat doim sizda bo'lishi? Qalb musofa bo'lishini xohlarmidingiz? Xohlaysiz. Mana shu tasavvuf